Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar hamda ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Barchamizga ma'lumki, koronavirus pandemiyasining qachon tugashi hali hamon javobsiz qolmoqda. Shunday ekan, biz ham ushbu pandemiyaga moslashib yashashga hamda ishlashga odatlanishimiz zarur. Ana shunday sharoitda mamlakatimiz iqtisodiy barqarorligini ta'minlash hamda aholi va tadbirkorlik subyektlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida respublikamizda bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan, boshqaruv organlari tizimida ham karantin qoidalariga amal qilgan holda boshqaruv xodimlari tomonidan tovarlarning eksport va import operatsiyalari tezkorlik bilan hamda soddalashtirilgan tartibda amalga oshirilmoqda. Respublikamiz chegara boshqaruv postlari orqali tovarlarning kirib kelishi hamda chiqib ketishi 24 soat mobaynida davom etmoqda. Tahlillarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, joriy yilning o'tgan 8 oy davomida Samarqand viloyati boshqaruv boshqarmasi tomonidan amalga oshirilgan tovarlarning eksport va import tovarlar tashqi savdo aylanmasi 811 million AQSh dollarini tashkil qilmoqda. Mazkur davrda viloyat eksportyorlari tomonidan jami 171 million AQSh dollariga teng bo'lgan tovarlar 50 ta mamlakatlarga eksport qilingan. Tovarlar asosan Rossiya Federatsiyasi, Qozog'iston, Xitoy Xalq Respublikasi, Turkiya, Eron, Ozarbayjon, Tojikiston, Afg'oniston va Belgiya kabi davlatlarga eksport qilingan. Tashqi iqtisodiy faoliyat qatnashchilari tomonidan asosan meva, sabzavot mahsulotlari, to'qimachilik, oziq-ovqat mahsulotlari, kalava ip, transport va uning ehtiyot qismlari, hayvonlar uchun oziqalar hamda tayyor oyoq kiyimlar kabi mahsulotlar eksportga yo'naltirilgan. 2020 yilning yanvar-avgust oylari davomida jami 72 ta davlatdan umumiy qiymati 640 million AQSh dollarlik bo'lgan tovarlar viloyatimizga import qilingan. Import qilingan tovarlar tahlil qiladigan bo'lsak, bular asosan texnologik asbob-uskunalar, transport vositalari va ularning ehtiyot qismlari, metal va ulardan tayyorlangan buyumlar, tibbiyot va farmatsevtika mahsulotlari, to'qimachilik, qishloq xo'jalik mahsulotlari, kimyo sanoati mahsulotlari hissasiga to'g'ri keladi. Import mahsulotlari ko'proq Xitoy Xalq Respublikasi, Rossiya Federatsiyasi, Turkiya, Qozog'iston, Yaponiya, Germaniya, Sloveniya kabi davlatlardan olib kelingan. Joriy yilning o'tgan 8 oy davomida import qilingan mahsulotlardan qonunchilikda belgilangan stavkalar asosida jami 650 milliard so'mlik bojxona to'lovlari undirilib, davlat budjetiga o'tkazilgan. Shuningdek, tashqi iqtisodiy faoliyat qatnashchilariga shu davr mobaynida jami 1 trillion 171 milliard so'mlik bojxona to'lovlaridan imtiyoz berilgan. Bu esa o'z navbatida mahalliy raqobatbardosh mahsulotlarning ishlab chiqarilishiga, mazkur jarayonlarga yangi zamonaviy va innovatsion texnologiyalarni tatbiq etishga, yangi ish o'rinlarini yaratishga muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. Bundan tashqari, tadbirkorlik subyektlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida Samarqand viloyati boshqaruv boshqarmasi tomonidan viloyatimizda faoliyat yurituvchi 62 ta xo'jalik yurituvchi subyektlarga jami 162 milliard so'mlik bojxona to'lovlaridan kechiktirib to'lashga ruxsat berildi. Ma'lumot tariqasida shuni ta'kidlash joizki, eksport, import operatsiyalariga ketadigan vaqtni yanada qisqartirish, bojxona rasmiylashtiruv jarayonini yanada soddalashtirish maqsadida bojxona sohasiga joriy qilingan xavfni boshqarish
axborot tizimining samarali faoliyati natijasida bitta bojxona yuk deklaratsiyasining eksport bojxona rejimida rasmiylashtirish uchun o'rtacha 38 daqiqa vaqt sarflanayotgan bo'lsa, import bojxona rejimiga esa bu vaqt 2 soat 7 daqiqani tashkil etmoqda. Xabaringiz bor, muhtaram prezidentimiz raisligida joriy yilning 27 iyul kuni yashirin iqtisodiyotni qisqartirish bo'yicha olib borilayotgan ishlar muhokamasi yuzasidan yig'ilish o'tkazilgan edi. Mazkur yig'ilishda bojxona organlariga ham bir qator vazifa hamda topshiriqlar berildi. Jumladan inson omiliga chek qo'yish orqali kontrabanda va bojxona qonun hujjatlari buzilishi holatlarini kamaytirish, tovarlarning bojxona qiymatini sun'iy pasaytirish holatlari ustidan bojxona nazoratini kuchaytirish lozimligi ta'kidlab o'tilgan edi. Tovarlarni noqonuniy olib kirishning asosiy shakl va uslublari hamda bojxona to'lovlarini to'lashdan bo'yin tovlash sxemalarini aniqlash hamda ularga chek qo'yish bojxona organlarining asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida kontrabanda va bojxona qonun buzilishiga qarshi kurashish yo'nalishida 344 ta huquqbuzarlik holatlari aniqlanib, ular bo'yicha jami 3 milliard 82 million so'mlik tovar moddiy boyliklari ashyoviy dalil sifatida olib qo'yilgan. Mazkur holatlarning 14 tasi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov organlariga yuborilgan bo'lsa, 301 ta holatda huquqbuzarlarga nisbatan ma'muriy ishlar yuritilib, tegishli sud organlariga yuborilgan. Bojxona organlari oldiga qo'yilgan yana bir dolzarb vazifalardan biri bu bojxona auditi axborot tizimini 2021 yilning 1 yanvardan e'tiboran joriy etishdir. Mazkur masala muhtaram yurtboshimizning 2020 yil 5 fevraldagi bojxona ma'murchiligini isloq qilish va O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona xizmati organlari faoliyatini takomillashtirish to'g'risidagi PF 60/05 sonli farmonda ham alohida ta'kidlab o'tilgan edi. Farmonga binoan bojxona xizmati organlariga bojxona nazorati shakli sifatida tovarlar chiqarib yuborilgandan keyin tashqi iqtisodiy faoliyat ishtirokchisi faoliyatini baholash hamda ularning tovarlar va transport vositalari chiqarib yuborilgandan keyingi hisobotini tekshirishni nazarda tutuvchi bojxona auditini amalga oshirish vazifasi yuklandi. Bojxona auditi avtomatlashtirilgan axborot tizimining ishga tushirilishi yashirin iqtisodiyotni qisqartirishda va tadbirkorlarga qulaylik yaratishda muhim ahamiyatga ega. Endilikda erkin muomalaga chiqarilgan tovarlar doirasida bojxona nazoratidan keyingi tekshiruvni amalga oshirish uchun bojxona auditi avtomatlashtirilgan axborot tizimi ishlab chiqiladi hamda kelgusi yilning 1 yanvar kunidan ishga tushiriladi. Bojxona tizimida ham mazkur amaliyotning joriy etilishi natijasida yuklarni yalpi bojxona nazoratidan o'tkazishga asoslangan tekshirishlardan voz kechiladi. Xavfni boshqarish avtomatlashtirilgan axborot tizimi orqali ko'k yo'lakka yo'naltirilgan hamda shartli ravishda erkin muomalaga chiqarilgan tovarlar ustidan samarali nazorat amalga oshiriladi. Oddiy qilib aytadigan bo'lsak, tadbirkorlar tomonidan olib kelingan import tovarlari qisqa muddatlarda bojxona rasmiylashtiruvidan o'tkazilib, chiqarib yuboriladi. Keyinchalik bojxona auditi dasturi tahlil usullari orqali inson omilisiz xavf obyektini aniqlab, tekshirib ko'rish yuzasidan topshiriq beradi. Bu esa halol tadbirkorlarga keng imkoniyatlar berib, tovarlarning bojxona nazorati va rasmiylashtiruviga ketadigan vaqtni yanada qisqarishiga olib keladi. Va aksincha, qonunchilik talablarini buzishga uringan nohalol tadbirkorlik subyektlariga nisbatan to'laqonli bojxona nazoratini amalga oshirishni nazarda tutadi.
Bu esa öz o'rnida yashirin iqtisodiyotni qisqartirishga va oldini olishga xizmat qiladi. Fursatdan foydalanib ta'kidlab o'tamiz, Davlat boshqaruv qo'mitasining boshqaruv.uz rasmiy veb-sayti orqali tizimda amalga oshirilayotgan islohotlar hamda yangiliklar bilan batafsil xabardor bo'lib turishingiz mumkin. Bundan tashqari boshqaruv sohasiga oid savollaringiz bo'lsa, viloyat boshqaruv boshqarmasining 233-63-00 raqamli ishonch telefonlari orqali bevosita murojaat qilishingiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.